Hammasi yaxshi. Bu nima o'zi? Bu qadimiy yodgorlik. Makinati Kodamo. Buzilgan afsunni ichkariga qo'yib, to'g'ri ishni qilgandan so'ng, afsunni o'zgartir va bu yigitlarni o'z olamlariga qaytarib yubor. Keyin. Biz xaloq bo'lamizmi? Yo'q, rahmat. Men buni aytib beraman. Meni bu yerdan chiqar. Peter! Strange. Ularni hali ortga qaytara olmaymiz. Nega? Ularni bir nechtasi o'ladi. Parker. Bu ularni taqdiri. Bo'la qoling Strange, sizda ham qalb bor-ku. Ko'p olamning buyuk hisoblarida ularni qurbonligi ularni hayotidan ko'proq narsani anglatadi. Meni kechir. Ular o'lsa, o'lishadi. Peter! Yo'q. Nimalar qilyapsan? Peter, ketishing kerak. Esingga yetdingmi, qoch. Shuning uchun hech qachon bolalarim bo'lmagan. Tuni menga ber. Yo'q. Yo xudoyi, men o'ldimmi? O'lmagansan, faqat tanangdan ruhing ajralgan xolos. Mening tanam nima? Buni qanday qilyapsan? Bilmadim. Bunday qila olishing mumkin emas. O, bu zo'r-ku. Bu men bilan sodir bo'lgan eng ajoyib voqealardan biri bo'lishi mumkin. Hoy, ustimdan tush. Tush. Saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasdiq video portal. Bu qanaqa joy bo'ldi? Ko'zgu dunyosi. Men boshqaradigan joy. Strange, to'xtating. Bu haqda gaplashib olamiz. Parker, tushunmayapsanmi? Ko'plab olamlarda Peter Parkerni o'rgimchak odam deb biladigan cheksiz ko'p odamlar bor. Va agar bu afsun bo'shab qolsa, ularning hammasi bu yerga kelishadi. Ha, tushundim, bilaman. Lekin ularni o'lim uchun uyga yubora olmaymiz. Ularning taqdiri, ularning kimligini o'zgartira olmaysan. Ammo imkonimiz bo'lsa-chi, ularning taqdirini o'zgartira olsak-chi? O, nima qilyapsiz? Sizga buni bermayman. Qaytarib ber.
Bir daqiqa shoshma. Bu Arximand spiralimi? Ko'zgu dunyosi shunchaki diametrami? Sizga diametr kerakmi? Radiusni kvadratga bo'l. Egri chiziq bo'ylam nuqtalarini chiz. Hammasi tugadi, Parker. Ish tugagach seni olib ketaman. Hey Strange, sehrdan ko'ra nima kuchliroq ekanligini bilasizmi? Matematika. Bunday qilma. Voy ey. Kechiring janob, lekin urini ko'rishim kerak. Nima bo'ldi? Men Strange'ga qarshi kurashdim va g'alaba qozondim. Nima? Qara, uni uzukka o'xshagan narsasini o'g'irladim. Men shahar bo'ylab aylanib yurdim, keyin esa bu oyna degan narsaga bordim va keyin esa tez qaytdim. U qayerda? U qayerda? U tuzoqda edi. Qachonligini bilmayman. Bizni o'limga qoldirishing mumkin edi. Nega bunday qilding? Chunki u unaqa emas.